Videoni oxirigacha ko'rmasangiz, eng qiziq joyini o'tkazib yuborasiz. Bu jarayon sport zallarida ishlatiladigan juda chidamli shtanga diskalari qanday tayyorlanishini ko'rsatadi. Avvaliga suyuq poliuretan yoki rezina oldindan tayyorlangan po'lat qoliplarga quyiladi. Qolipning markazida esa mustahkamlik uchun maxsus metal quyilma bo'ladi. Shundan so'ng qolip yuqori haroratda va kuchli bosim ostida qizdiriladi. Ana shu paytda metal qotib, aniq shaklga kiradi. Sovutilgandan keyin disk qoliplar chiqariladi. Ortiqcha qismlar kesib tashlanadi va oxiri ishlov beriladi. Eng oxirida esa og'irlik belgilari va brend yozuvlar o'yib tushiriladi. Shundan keyin u professional sport zallarida ishlatishga tayyor bo'ladi. Endi savol, sizningcha nega aynan poliuretan yoki rezinadan tayyorlangan disklar oddiy temir disklarga qaraganda uzoqroq xizmat qiladi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.